Siz ham uyda o'tirib, bilim olib, pul topishni xohlaysizmi? Moliyaviy erkinlikka chiqishnichi? Endi bu faqat orzu emas. Men sizga noldan boshlab modellashtirishgacha bo'lgan tikuvchilik kursimni tavsiya qilaman. Bu kurs orqali siz hech qanday tajribasiz ham o'zingizga va boshqalarga kiyim tika olasiz. Kurs 5 ta asosiy bo'limdan iborat. Ayollar kiyimlari, yubkalar bo'limi, erkin asoslar bilan ishlash, sarpo liboslari bo'limi, abayalar bo'limi. Bonusiga siz ободок lar va diademalar yasashni ham o'rganasiz. Bularning barchasi 40 ta amaliy darslik orqali sodda tushuntiriladi va har bir ayolga mos ravishda o'rgatilinadi. Kurs narxi atigi 150 ming so'm. Ha, bor yo'g'i 150 mingga siz professionallik sari birinchi qadamingizni qo'yasiz. Kurs yakunida tirishqoq va mehnatkash o'quvchilarimga sertifikat ham beriladi. Boshlashni xohlaysizmi? Unda hoziroq kurs so'zini direktga yozing yoki ism sharifingiz plus telefon raqamingizni qoldiring. Shaxsan o'zim siz bilan bog'lanaman. Boshlash, qadam qo'yish sizdan, yo'l ko'rsatish esa mendan. Telefon raqamim profil tavsifi описания si qismida ko'rsatilgan.